ийм хоо ууч дуурав гадлааш. Noto'g'ri ovqatlanish, o't pufagining devorlarining qalinlashishi, o'tda tosh paydo bo'lishi, oshqozonda turli xil yaralarning paydo bo'lishi, ichak kasalliklari va buyraklarda tosh va tuzlarning paydo bo'lishi deganidir. Siz bunday dardlarga yo'liqishni istamasiz. Noto'g'ri ovqatlanish ta'sirida o't pufagim devorlari qalinlashdi va uzi qilgan doktor, agar shu ketishda ketsang, senda tosh paydo bo'ladi dedi. Buning qanday qo'rqinchliligini esa men yaxshi bilaman. Shundan keyin barcha gazli ichimliklarga yo'q deb va ovqatlanishni 5 mahalga o'tkazdim. Bu degani 5 mahal birlagan osh yeyish degani emas. Ertalabdan yengilroq, chunki oshqozon tayyor bo'lmaydi. Keyinchalik esa 11 larga qarab biron bir mevani tanovul qilgan lozim. Abed, tushlik vaqtida yaxshigina ovqatlansa bo'ladi, sababi kunning davomida uni hazm qilish imkoniyati bor. Poldnik, soat 4:30 larga qarab o't pufagi suyuqligiga ish topib beramiz va yengilgina ovqatlanamiz. Misol uchun, banan. Ujin, agar siz soat 9-10 larda uxlaydigan inson bo'lsangiz, og'ir ovqat yemaganingiz yaxshi. Sababi oshqozoningiz hazm qilishda qiynaladi. Ovqatdan tashqari, kuniga 2 litr suv ichish ham to'g'ri ovqatlanishning bir qismidir. Ovqatlanishda ovqatning qachon tayyor bo'lganiga ham e'tibor bering. Kechagi ovqatni umuman yemang. Bundan oldingi barcha gaplarga o'zim ham amal qilaman. Agar siz meni fast food paqqos tushirayotgan vaqtimda yoki gazli ichimlik ichayotgan vaqtimda rasmga tushirib Facebook ijtimoiy tarmog'iga planshet meniki hashtagi bilan joylashtirsangiz, sizni mana shu Asus ZenPad plansheti kutib turibdi. Planshet yoki kola, planshet yoki lavash. Endi esa an'anaga ko'ra kitob o'ynaymiz. Ushbu imxona Healthy Food hashtagi bilan share qiling va Bodo Schaeferning g'oliblik qonuniyatlari kitobiga ega bo'ling. O'tgan sondagi kitob g'olibini aniqlaymiz. Imxo 2 videosini share qilish orqali Boy bola aqlli bola kitobiga 7-chi raqamli Hasanboy Mamataliyev ega chiqdi. Tabriklaymiz. To'g'ri ovqatlanish barcha zararli ovqatlarga va gazli ichimliklarga yo'q deyishdir. Imxo